Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan Moskovskiy politexnikaviy universitetiga sayohat uyushtiramiz. Agarda e'tibor berib borayotgan bo'lsangiz, biz YouTube kanalimizda har xil universitetlarga borib, ya'ni abituriyentlarimizni, bo'lajak studentlarimizni olib borib, universitetning ichki hayoti bilan tanishtirib va o'qituvchilari bilan ko'rishtirib, tanishtirib kelyapmiz. Va bevosita sizni ham ushbu lavhalardan bahabar qilyapmiz. Assalomu alaykum aziz o'quvchilarimiz. Agarda siz Rossiya hududiga o'qishga kirishni xohlasangiz, biz universitetga qabulni boshlaganmiz va hozirda komandamiz bilan sayohatga, universitet sayohatlariga boryapmiz. Siz u yerda sizni qiziqtirgan savollaringizga javob olasiz. Общежитие, universitet fakultetlari bo'yicha polnisti ma'lumot olib kelasiz. Agarda siz ham biz bilan bormoqchi bo'lsangiz, albatta shu telefon raqamlariga murojaat qiling va hamma savollaringizga javob oling. Mana ko'rib turganingizdek, biz universitet ichiga kirib keldik hamda bizni juda ham iliq kutib olishdi. Birinchi bo'lib universitet bo'ylab ekskursiya uyushtirildi va bizni har xil mashinasozlik hamda texnika va texnologiya laboratoriyalari hamda auditoriyalariga taklif qilishdi. Hozir kadrlarda ko'rib turibsiz, bu yerda universitet tomonidan, ya'ni studentlari tomonidan yasalgan har xil qurilmalar hamda avtomobillarni kuzatishingiz mumkin. Moskovskiy politexnikaviy universitet kim agarda IT soha yoki texnologiya, dizayn va shunga o'xshash sohalarga qiziqadigan bo'lsa, ayni ular bob universitet hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda barcha shart-sharoitlar mavjud. O'qish uchun hamda keyingi kelajagingizni qurish uchun sizda barcha shart-sharoitlar bo'ladi. Universitetga tashrif buyurgan bo'lajak studentlar uchun alohida universitet tomonidan, ya'ni universitet xodimlari tomonidan sovg'alar taqdim etildi hamda barcha savollarga javob berib o'tildi. Savol-javobda faol ishtirok etganlar uchun yana alohida sovg'alar ham taqdim etildi. Bizning universitetga bo'lgan bu safargi ekskursiyamiz hamda sayohatimizdan ko'nglimiz juda ham to'ldi va nafaqat bizning jamoamizni, balki bo'lajak studentlarimizning ham. Bo'lamanki, bu videomizni ko'rib sizning ham bu universitetga hamda texnika sohasiga qiziqishingiz oshadi. Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlarga juda yaxshi xabar haqida aytmoqchiman. Ya'ni bizning Zoom'dagi darslarimizda yangi guruh ochildi. Siz xohlagan joydan turib o'rganishingiz mumkin. Agarda yozilmoqchi bo'lsangiz va rus tilini tez o'rganmoqchi bo'lsangiz, mana sizga raqamlar. Tezgina telefon qiling hamda yoziling. Bundan tashqari, bizda hozir Moskvada hamda Sankt-Peterburg shahrida ham guruhlarimizda bo'sh o'rinlar ochildi. Ya'ni qatnashishingiz hamda biz bilan birga o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Murojaat uchun ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilamiz. Siz ham ushbu studentlar va bo'lajak studentlar qatorida bo'lishingiz mumkin hamda ushbu universitetda o'qib, o'z kelajagingizni qurishingiz mumkin. Agarda keyingi universitetlarga biz bilan birga bormoqchi bo'lsangiz, marhamat, sizda imkoniyat bor va siz ham biz bilan birga bizning jamoamiz a'zosi bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Agarda mana shunday ekskursiyalar hamda qiziqarli videolarni kuzatmoqchi bo'lsangiz, albatta bizning kanalimizga obuna bo'ling. Agarda siz ham biz bilan bormoqchi bo'lsangiz, ekranda ko'rsatilayotgan quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarda va keyingi ekskursiyalarda ko'rishguncha, xayr.